Assalomu alaykum, YouTube obunachilari. Xudo xohlasa, mana mebel ishimiz, уголок high-tech modelimiz chiroyli qilib o'rnatib berdik. Xudo xohlasa, bundan buyog'iga YouTube kanaliga qo'yib boramiz qilgan ishlarimizni. Chunki bozordan ko'ra уже onlayn savdo rivojlanyapti. O'zimiz 17 yildan beri qilamiz, bu sohada yuramiz. Bundan buyog'iga, Xudo xohlasa, YouTubega qo'yib boramiz. High-tech modelimiz, Xudo xohlasa, chiroyli qilib обзор ini qilamiz. Bu ishimiz 430 ga 230 high-tech model. Mana, Xudo xohlasa, chiroyli bo'lib bo'lgan. Hamma yog'i sifatli. Xudo xohlasa, buni рейка lari сосна dan, mana ichlari сосна, yonlari MDF. Mana мочалка lari 22 pul 30, памперс пружина. Mana materialni o'zi 40 milli material. Мощный material. Suv, masalan, suv to'kilsa, suv emmaydigan material. Mana material. Mana oyoqlari yog'och ножка dan bo'lgan, plastmassa ham qilib bera olamiz. Mana, Xudo xohlasa, xizmat qiladigan ish. Bu ishlarni 4 yilga garantiyasi bilan beramiz. 4 yil, 5 yil, misol, cho'kib qolsa yo bitta joyi sinib qolsa, bekorga o'nglab beramiz. Andijon shahri, Jahon bozoriga kottejga o'rnatib bergan ishimiz. Andijonga viloyatiga доставка bepul. Boshqa O'zbekiston barcha hududlariga доставка miz bor. Oling Click orqali, oling shopirdan shunday boradi. Borgandan keyin, misol, masalan, ishni boshlashimizdan oldin 100-200 ming so'm заказ berib qo'ysanglar, ish boradi. Borgandan keyin уже haligi anaqasini xohlasanglar Clickdan, xohlasanglar shopirdan berib yuborasizlar. Ish sifatini ko'rib olib turib. Mana ishimizni sifati, Xudo xohlasa. Ko'rinishi ham chiroyli, xizmat qiladigan ish. Xizmati ham, Xudo xohlasa, chiroyli qilib bo'ladi, Xudo xohlasa. Bundan buyog'iga, Xudo xohlasa, YouTube'da har bitta qilgan ishimizni qo'ldan kelgancha обзор ini qilib turamiz. Заказ lar bo'lsa, yozilaveradi. Xohlagan размер da qilinaveradi. Bo'lishchalari ham bor. Bitta layk bosib, anaqa qilasizlar, поддержка qilasizlar, Xudo xohlasa. Mana shunaqa ish istab yurgan odamlarga yetib borsa, ular ham xursand bo'ladi. Menga layk bossanglar, biz ham xursand bo'lamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.